Ertaga uchrashuvga chiqasizlar. Gap tamam va salom. Birinchi gal indamadim. Ertadan bu hol takrorlanmasin, xo'pmi? O'zi ketdimi, o'zi keladi. Agar meni sendan rozi bo'lib ketishimni istasang, uylanasan. Iloji bo'lganda men ham borardim. Yuring, birga boramiz. Hammasini oyijoningizga darrov yetkazgan ekansiz-da, a? Sendan umidim katta edi, bola. Nima bu uyda seni xafa qilishyaptimi? Nima qilib qo'yganingni ko'ryapsanmi? Endi ukalaringizga o'sha qiz haqida maqtanib gapirib o'tiribsiz. Sizni bo'lsa ishingiz yo'q, befarqsiz. Sen qachondan akalaringga aql o'rgatadigan bo'lib qolding? Onani ham, bolani ham ahvoli og'ir. Lekin biz qo'limizdan kelgan hamma harakatni qildik. Ko'z yoshlaringni artishga kech qolmadimmi?